Navoiy shahridagi barcha maktablarda mazkur shodiyonalar haqiqiy bayram tusini olib ulgurdi. Qaysi ta'lim muassasasiga kirmang, gullar, musiqa va she'rlar sizni qarshi oladi. Beixtiyor barchamiz yoshlik davrlarimizni eslaymiz. Bu yaxshi albatta, biroq hali haydovchilik guvohnomasini olmagan bo'lsa-da, o'zini ko'rsatish maqsadida ota-onasining transport vositasini boshqarib, marosimga qadam ranjida qilganlarga nima deysiz? Birovni bolasini durtib olsa nima qilasiz hozir? Mana bolangiz shirinki sizga, to'g'rimi? Albatta, bayram kayfiyati yaxshi, biroq bittagina noto'g'ri xatti-harakat bilan to'yni azaga aylantirish hech gap emas. Afsuski, ota-onasining o'zi farzandining qo'liga rul boshqaruvini tutqazib ko'chaga yuborgan bo'lsa-chi, navbatdagi holat xuddi shunday bo'ldi. Navbatdagi holat esa hammasidan oshib o'tdi. Hech qanday avtomaktab mutaxassisi bo'lmagan mana bu yigitcha rul boshqaruvini bir qizga ishonib topshirdi. So'zlariga qaraganda, u avtomashina boshqarishni o'rgatmoqchi ekan. O'rganyapti-da endi, o'rganyapti. Hujjat mashinaga ko'tarish mumkinmi? Men yo'lga chiqqanim yo'q. Men yo'lda haydaganim yo'q, faqat o'zimiz ko'chada haydadim. Mumkinmi? Shovvoz o'zini oqlashga urinmasin, unga nisbatan qonuniy tartibda chora ko'rildi. Afsuski, maktablarda muntazam ravishda targ'ibot tushuntirish ishlari olib borilishi, profilaktik suhbatlar o'tkazilishiga qaramay, kunora avtohalokatlar quloqimizga tez-tez chalinib turadi. Ko'za kunda emas, kunida sinadi degan gap bor. Yo'l transport hodisalarini oldini olishga qancha urinmaylik, ba'zi insonlarning mana shunday loqaydligi sababli ko'ngilsiz hodisalar davom etmoqda. Farzandlari taqdiriga ota-onalar ham beparvo bo'lishmasa, o'ylaymizki, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.